İctimai tarmoqda fuqaro o'zini Toshkent Davlat Texnika Universitetining 5-qavatidan tashlab yubormoqchi bo'lgani aytilgan xabarlar tarqaldi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi xabar qildi. Qayd etilishicha, holat 15-fevral kuni 11:50 atrofida sodir bo'lgan. Universitetning rekonstruksiya ishlari yakunlanayotgan A blokida qurilish tashkilotining yollanma ishchisi binoning tom qismiga chiqib, bajargan ishlari evaziga ish haqini olmagani uchun mas'ullarga shart qo'ygan. Vaziyat bo'yicha qurilish tashkiloti rahbarlari, ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga zudlik bilan xabar berilgan. Shundan so'ng fuqaro bilan gaplashib, unga qurilish tashkiloti tomonidan ish haqqi to'lab berilishi ta'minlangan. Universitet ma'muriyati fuqaroni oliy ta'lim muassasasiga aloqasi yo'qligi va universitet xodimi emasligini ma'lum qildi, deyiladi xabarda.